Премиум sifatdagisi shunday bo'ladi, ina. Натуральный мех, ina. Sur мех deb aytiladi. Kiygan vaqtlaringizda ham quchoqlab turadi. Yumshoqqina bo'ladi, ina, qarang. Ustilari натуральный дубленка, кожа bilan kombinatsiya qilingan. Yoqalari ham, ina, норка qilingan. Xushray turadi kiyganlaringizda. Ildizlari duymali. 80 santimetr kostyumchalarni ham yopib turadigan varianti bo'ladi. Bemalol Kareli magaziniga kelib, zo'r narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi. Hammangizni magazinda kutib qolamiz. Sovuq kunlarida hazat kiyish uchun qalin начёсный jinsilarimiz. E'tibor qilinglar, jinsilarimiz materiallari yumshoqqina, xibishli bo'ladi. Ichlari ham qalin, начёсli bo'ladi, мех li bo'ladi. Hamdasa стрейчli, o'ng'ayli. Размер lari 31 dan 40 gacha bo'ladi. Bularimizni ranglari темно-синий har xilisidan taxlab qo'yganmiz. Birin-birin kelib xohlasangiz qora цвет lari. Qorasidan ham bor. Keyin bo'z sap qiziqib turgan klientlarimiz uchun bo'z chavlarimizdan akkak qo'yganmiz. Синий si xohlasangiz qorasi. Bemalol magazinimizga kelib xarid qilaversa. Bularga tushadigan sviter, kurtka hammasi o'zlarimizda bor. Sizlarni kutib qolamiz. И премиум sifatdagisi натуральный shunday bo'ladi, ya'ni yumshoqqina bo'ladi. Kiyganlaringizdan мощный bo'ladi. Cheshib turmaydi. Yoqalar ham норка li bo'ladi, qarang. Qo'llar ham rezinkali, pastlar ham rezinkali. Kisalarning turishlari ham чётко turadi. Bemalol magazinimizga kelib, zo'r narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Hammalaringizni Kareli magazinida kutamiz. Premium klassda kurtka qidirib yurgan mijozlarimiz uchun qaranglar, sport klassika uslubda kurtkalarimizni akkanmiz. Плащёвка lari qalin, qisib o'tirmaydigan bo'ladi. Ildizlari кнопочный zamokda, zamoklar ham bir deganda yengil ishlaydi. Kapyushonlari bor. Kapyushonlarni olib qo'ysangiz ham, istasangiz ham bo'laveradi bemalol. G'ozparidan ichine esa натуральный мех lar ham qo'yilgan. Ichida обязательно кармашек kisalari bor. Bo'ylarini keladigan bo'lsak, bo'ylari sal shunday uzunroq turadi. Bularni kostyumlar bilan kiysangizlar ham bo'laveradi. Xohlasangizlar синий цвет sevuvchi mijozlarimiz uchun темно-синий sini ham taxlab qo'yganmiz. Размер laridan keladigan bo'lsak, 48 dan 58 gacha bo'ladi. Доставка kerak bo'lsa, telefon qiling, доставка qilib beramiz. Narx qiziq bo'lsa, kommentariyada narx deb yozib bering, javob berib o'tamiz. Eng zo'rlari, eng yaxshilari Karelli magazini mijozlari uchun. Karelli magazin mijozlari uchun ajoyib shunday dublonkamiz, yoqalari норка li bo'ladi. Ichlari натуральный мех li xilisi. Eldi zamokli ham duymali variantda bo'ladi. Bumizdan 1 XL'imiz bor. Темно-синий sidan 2 XL bor. Kim mana shular размер lari to'g'ri kelsa, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bemalol kelib Karelli magazindan xarid qilaverasizlar. Arkadan ham, semiz odam ham zo'r turadigan modelimiz keldi. Loro Pianodan bo'ladi. Yoqalari мех li, мех ga qarang, норка ga o'xshab turadi kiyganingizda. Аккуратный, dim uzun ham emas, dim kalta ham emas. Размер lari L dan 4XL gacha bo'ladi. Qaranglar, синий цвет nima deydi bu? Kiygan vaqtingizdan аккуратный turadi. Qog'oz parindan bo'ladi. Suv o'tirmaydigan materialda стрейчевый bo'ladi. O'rtoqlar, qo'llar ham костюмный bo'lib turadi. Аккуратный tushadi. Pastlar ham keng bo'lib yotmaydi. Ildizlari bekli bo'ladi. Zamoklari аккуратный etib ishlangan, kisasi ham bor. Qarang. Bu синий rangi, bunda qora rangi. Qora rangi ham вообще xushray turadi, qaranglar. Норка ga o'xshab ketadi yoqalari. Kiyganingizda вообще zo'r turadigan modellari. Bular narxi 680 ming so'm chiqarganmiz. Bemalol kelib, kelishib, chiroyli narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Bu kurtkamizni narxi 4,5 million so'm, bunikasi 3 million 900 ming so'm bo'ladi. Nachunni qimmat desangizda, hamma narsasi натуральный bo'ladi. Ya'ni натуральный норка si, натуральный кожа dan ishlangan, плюс ichini qaranglar, натуральный мех bo'ladi. Xohlasangiz yana мех li variantiga kelgan кожанка mizni, ya'ni bir sifatlisini kiyaman, bir olgan vaqti shu 5-6 yil до конца bosib kiyaman desangizlar, buni tavsiya etamiz. Норка larni turishini qaranglar, haqiqiy норка bo'ladi. Kisalarini qaranglar, zamokdan ishlangan, плюс teglari manjetli varianti. Qop-qora мощный turadi. Xohlasangizlar замша bilan kombinatsiya etilgan и плюс bu sal yengilroq variant, qaranglar, мех i yo'q. Bu esa 3 million 900 ming so'm. Ustida kelishib beramiz, lekin норка lari haqiqiy норка, замша lar ham натуральный замша bo'ladi, натуральный кожа bilan kombinatsiya etib taxlangan bo'ladi. A bu nima bu balo bu desangizlar, xohlasangizlar bu yana shu narsani arzonchi variantini ham qo'yib qo'yibmiz, bemalol kelib buni xarid qilsangizlar ham bo'laveradi. Narxi 500 ming so'm, ustida kelsangizlar 450 ham berib beraveramiz. Брендовый kiyimlarni qidiradigan mijozimiz uchun Eleventy'dan lyuksini keldik. Durishini qaranglar. Aynan ya klassik variantda скромный kiyinib yuradigan брат larimiz uchun bo'ladi. Dim аккуратный chiqqan. Яка larına keladigan bo'lsak, haqiqiy quyon terisidan taxlangan, issiqqina ushlab beradi. Yoqmasa olib tashlaysizlar, o'zi yana bir аккуратно tiyib taxlanib turaveradi. Do'stlar, qaranglar. Oldinda замок lari yashirinib turadi, magnitli variantda taxlangan bo'ladi. Ansatgina ochiladi, ansatgina foydalanaverasizlar. Ichlari ham issiqqina ushlaydi. Eng главный si yengilgina lazzatib kiyib yuraverasizlar. Qaranglar, telari прямой bo'ladi, kissalari замок аккуратно yashirinib, shunday мощный bo'lib turadi. Kostyumchani ustidan kiysangizlar ham yarashib ketaveradi. Bu ko'rib turganingiz ham birinchisi ochiq синий расцветка da Elementiniki uzunroq varianti bo'ladi. Xohlasangizlar, bu yoqda yana Loro Pianani lyuks varianti kelgan. Bu ham yana замок lar yashirinib turadi. Ochasizlar, замок lar ham ochganingizdan aytadi. Lazzatib foydalanasiz ichidan, qaranglar. Ichlarida ham yana kissalari bor. Lyuks narsa va уже kiygan vaqtda seziladi. Qalipidan tushunib olaverasizlar уже sifatini. Bemalol kelib, yana kissalar ham аккуратно ishlangan, yashirinib turadi. Mana yana yaqinlarına qaranglar, issiqqina o'xshaydi. Yoqmasa olib tashlaysizlar, klassika bo'lib turaveradi. Hammasini xudo xohlasa, Kareliyaga keladigan bo'lsangiz, o'zimiz chiroyli narxda taxlab beramiz. Arzonroq variantda desangiz, arzonroq variantda, lyuks varianti kerak desangiz, lyuks variantlar ham xudo xohlasa siz uchun tayyor turibdi. Million millionlar ichida topganim, million million dard eshigin yopganim. Betakrorsan, shunchalar go'zal, yaratgandan bir noyob asar. Seni ko'rib dil baxtni sezar. 4 million 200 ming so'm натуральный kurtka kerakmi sizlarga? Unda bemalol Karelli Xorazmga kelaverasizlar. Qaranglar, 4 million 200 ming so'mdan ko'p ko'pmiz. Ustida ozgina kelishadigan joylar bor. Bemalol kelaverasizlar. Натуральный норка si bo'ladi. Xohlasangiz olib tashlaysizlar. Натуральный кожа dan taxlangan, klassika turadi. Bellar ham yana натуральный кожа dan taxlangan. Oldi qismini qaranglar. Вообще zo'r. Buni o'zini mijozi bor. Arzonroq varianti kerak desangiz, arzonroq variantlar ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Otang bozor, anang bozor deydi-ku. Aynan Rosentr bozorga kelsangiz, taxlaymiz любой ni, xudo xohlasa. Muammosi bo'lmaydi. Tellar ham кожаный tib taxlangan, замок lar ham кожа bilan kombinatsiya qilib taxlangan. Xullas, tikilishini qaranglar, gap topki emas. Замок lar ham meni aytganingizni aytadi. Chan tarafiga keladigan bo'lsak, аккуратно chiqqan, bu yerdan ham yana кожа bilan kombinatsiya qilib taxlanib turibdi. Birinchisi коричневый расцветка si bo'lsa, xohlasangizlar qop-qora серьезный variant ham kelgan mana yana do'stlar, qaranglar. Вообще ham норка lar ham yana o'sha yaltirab turishimdan sifatini tushunib olaverasizlar. Orqa taraflar ham однотонный аккуратно ishlangan bo'ladi. Hammangizni Karelli Xorazmda kutib qolamiz. Xudo xohlasa, ustida kelishib beramiz. Доставка kerak bo'lsa, доставка sini ham qilib beraveramiz. Muammosi yo'q, kelaverasizlar. Aynan sizcha okalar judayam zo'r. Ishoning, judayam zo'r okalar. Premium sifatdagi okalar натуральный keldi. Okalar, qaranglar, стойка yoqali. Qaranglar, oldilari кнопочный bo'ladi, yopib turadi замок chalarni. Judayam premium ishlab qo'yilgan. Aynan HB terlatib uchun капюшонка lari bor, капюшонка lar yechiladi, taqib olsangiz, qarang, okalar, judayam chiroyli turadigan model. Premium sifatda ishlab qo'yilgan, aynan натуральный quyon mexidan bo'ladi okalar. Ichidagi мех lari натуральный bo'ladi. Мех larini yechib qo'ysangiz ham bo'ladi. Taqib olsangiz okalar, qish mavsumiga judayam to'g'ri tanlovda bo'lasiz okalar. Qaranglar, mantlari обманка ishlangan, aynan кнопочный qilib premium sifatda ishlab qo'yilgan. Aynan siz xohlagandek кармашка lari bor. Qo'llarini ichi manjetli, astarlar yurib ketmasligi uchun aynan to'g'ri tanlov qilingan kurtkamiz keldi okalar. Aloqaga chiqamiz. Buni rangi aynan qorasi bor. Sifatni qo'lga olamiz, bahosini beraveramiz. Karelli magazin mijozlari uchun дубленка larimiz yana повтор keldi. Qarang, яка lari yumshoqqina, kiygan vaqtingizda ham zo'r bo'lib turadi. Alda замок li varianti bo'ladi. Buni коричневый, qora ranglari bor. Duymali fasonimizdan qora, коричневый ranglari bor. Bemalol kelib magazinimizda zo'r narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi. Hammangizni magazinimizga kutib qolamiz. Lüks качество da kaşmir materialda kurtkalarimiz, qaranglar, materiallari yumshoqqina, yengilgina, ham issiqqina, однотонный. Ikki dona боковой kissasi bor. Bo'ylari norma. Яка lari натуральный яка bo'ladi. И яка lari yechib qo'yiladi. Xohlasangizlar. Ichki qismida kissalar ham bor. Фабричный narsa ma'lum bo'ladi. Magazinimizda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Люкс качество da Zegna brendidan пуховик larimiz. Materiallari плащёвка, плащёвка si chang ushlab yaltirab qoladigan emas. Ichlari g'oz parindan bo'ladi. Ellar shuning klapan, knopkali и zamokli bo'ladi. Yakalari хвощня. Bo'yinni isitib turadi и капюшон li. Bo'yina keladigan bo'lsak, bo'yi sal короткий roq bo'ladi. Uzun emas. Mashinada kundalik kiymakka yengil. Magazinimizdan kelib xarid qilaverasizlar.